Assalomu alaykum do'stlar, Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun anchadan beri qo'ymayotgan videolarimdan bittasi, ya'ni sahifa, bu ham bo'lsa shaxmatdagi kombinatsiyalar. Va ushbu vaqtga kelganda kombinatsiya qo'yishga qaror qildim. Anchadan beri kanalimga bunaqa kombinatsion yurishlarni qo'ymayotgan edim va bunga ham navbat yetib keldi. Va o'z navbatida kombinatsiyani ko'rsatishdan oldin biroz tek narsalarni gapirib o'tmoqchi edim. Kommentariyada o'sha qanaqangi video qo'yi degan bergan so'rovnomamda bitta balki 2-3 ta obunachimdan iltimos bo'ldi. Gambitlarni o'rgating degan iltimos bilan chiqdi va bu narsa to'g'risida gapirishim mumkin bo'lgan holat shuki, gambitlarni o'rgatishdan foyda yo'q deb o'ylayman men shaxsan. Nimaga desangiz, ha, gambitlarning turi juda ham ko'p va gambitlar yetarli darajada mavjud. O'shaning uchun gambitda yurish bilan debyutdagi partiya gambitga aylanib ketishi mumkin. Ya'ni bitta-ikkita yurishni o'zi hal qiladi. O'shaning uchun har bitta gambitni bu narsani o'rganib, alohida bunga e'tibor berish shart emas deb o'ylayman va shunchaki gambitdagi yurish mumkin bo'lgan variantlarni ko'rib chiqish kerak va yodda saqlab qolish kerak va shu bilan ushbu o'zingizga xos bo'lgan baza bilan bilim bilan o'yinni o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu narsaga unchalik ham katta e'tibor berib yoki bunisam bu narsaga berilib ketish shart emas. Chunki shaxmat faqatgina gambitlardan iborat emas. Shaxmat undan ancha yuqoriroq darajada turadi. Bitta gambitni o'rganib olsangiz, bu degani partiyani yutasiz degani emas. O'shaning uchun shaxmatni chuqurroq o'rganish kerak. Gambit shunchaki debyutdagi sizga yordam berishi mumkin bo'lgan o'sha aytaylik sizni yashirin qurollaringizdan bittasi bo'lishi mumkin va albatta sizning raqibingiz bu narsadan xabari bo'lsa, o'ziga xos yarasha bunga tayyorgarligi bo'lishi mumkin albatta. Shuning uchun bu narsalarga katta ahamiyat qilmaymiz, lekin baribir bugun videomda bitta gambitni sizlarga tayyorladim va hozir o'sha gambitdagi variantni ko'rsatib o'taman. Va birinchi yurishni biz oqlar tarafidan ko'ramiz. OT3ga D5 qorlar markaziga qarab egallash maqsadida va E4 yurishi va men mana bu vaziyatda gambit boshlanmoqda. Ushbu gambitning nomi Tennyson degan gambiti va shuni gapirib o'tishim ham lozimki, gambitlar hammasi ushbu gambitni birinchi bo'lib qo'llagan va o'z qo'llagan insonlar, ya'ni birinchi marotaba ko'rsatgan insonlarning nomiga qo'yilgan. Xullas mashinalarning ham nomi, ba'zi bir narsalarning nomi insonlarning nomiga qo'yiladi, ya'ni o'sha o'ylab topilgan, ixtiro qilingan insonlarning nomiga qo'yilgani kabi ushbu gambitlar ham insonlarning nomiga qo'yilgan. E4 yurishi. Gambit deganda nimani tushunishimiz kerak biz? Mana hozir ko'rib turibsiz ekraningizda. Hozir shunchaki piyodani jirtva qilamiz. Jirtva qilgani debyutni boshida piyoda jirtva qilinishi gambitga aylanadi. Ya'ni hamma vaziyatda ham deya olmayman, lekin ko'p gambitlarda aynan mana shu holat yuzaga keladi va gambit degani bir yoki bir nechta peshta piyodani jirtva qilib pozitsiyani yaxshiroq holatga keltirish va agressiv o'yin ko'rsatish desa ham menimcha noto'g'ri bo'lmaydi. Mana shu narsa gambit deyiladi do'stlar. Xo'p, E4 yurishi Tennyson gambiti boshlanmoqda va qorlar jirtvani qabul qilish variantini ko'ramiz. E4 yurishidan keyin esa D yurishidan keyin OG5ga yurishimiz kerak bo'ladi. Piyodaga hujum qilgan holda qorlar uni himoya qiladigan bo'lsa, fil bilan F5da biz yana bir bor zarba beramiz. Otimizni sochga olib chiqqan holda va endi ikkita zarba. Qorlar tabiiyki holki uni himoya qilishga urinishadi. Baribir ortiqcha piyoda kerak va otni F6ga olib chiqishadi. Keyinchalik esa biz ferzni E2ga yuboramiz, yana bir bor zarba beramiz va hujum bo'lgandan keyin albatta qorlar ham agar qizg'onchilik qilib yana himoya qilishadigan bo'lsa, shu piyodasini bermaslik maqsadida. U holda bizda ferz B5 yurishi topiladi. Va ko'rib turibmizki, 3 ta zarba shohga hamda filga va mana bu B7dagi piyodaga zarba bermoqdamiz. Shohdan himoyalanish kerak albatta. Shunday eng yaxshi yurish albatta fil D7 yurishi va undan keyin biz piyodani olishimiz mumkin bo'ladi B7 katagidagi. Va endi hozir qorlarning ruhi hujum ostida. Himoya qilish kerak. Qorlarda ham bitta variant bor, u ham bo'lsa filni C6ga yurish. Bu yurish bilan ham ferzga hujum, ruhni himoyasi, ot esa filni himoya qilmoqda va fil mana bu E4 katagida piyodasini ham yo'l-yo'lakay himoya qilmoqda. Endi bizda yana bir variant bor. Biz filimizni B5ga yuboramiz hamda qoralarning filiga svyazka qilamiz. Hozir ferzni olish imkoniyatiga ega emas qoralar. Shuning uchun yana bir himoyaviy variant, yagona yurishlardan bittasi ferz B6 yurishi. Bu yurish ham filga hujum,
oqalarnikiga hamda o'zimizni qorlarning o'zini filmda himoya qilish hamda ferzlarni alishtirishni taklif qilyapti. Bu vaziyatda biz oddiy yurish, ham bo'lsa ferzsiz 8 yurishi va doskada mod paydo bo'lmoqda. Hozir ushbu moddan himoya qilishni deyarli imkoniyati yo'q edi qorlarda va o'shaning uchun modni qabul qilib olishdi. Qaytarib o'taman, bu kombinatsiyalar faqatgina ushbu holatda o'yin ketgandagina ishlaydi, ya'ni hamma holatda ham ishlamaydi. Raqibingiz boshqacharoq yurish qilishi mumkin va tabiiy holki endi siz boshqa yurish bo'ladigan bo'lsa doskada o'zingiz boshqacha variantlarni tayyorgarlik ko'rishingiz kerak bo'ladi va shunga qarab orientirni olishingiz kerak bo'ladi va partiyani qaysi holatda, qaysi pozitsiyada ketishiga qarab o'yinni boshingizga to'g'ri keladi. Kommentariyada ko'p yozib qoldiradi obunachilar yoki bo'lmasam boshqa bir insonlar. Bunday bo'lsa-chi, bunday bo'lsa-chi, variantlar ko'p bo'lishi mumkin do'stlar. Men ko'rsatadigan variantlar faqat shu holatdagina o'yinlarga ishlaydi va ko'pincha men yurishi ehtimoli ko'proq bo'lgan yurishlarni tanlab sizlarga shu variantlarni ko'rsataman. Boshqa yurishlar ham bo'lishi mumkin. Hamma inson har xil va har xil fikrlaydi. O'shaningizga qarab o'yin davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Barchada shunaqangi holat yuzaga keldimi? Marhamat, mana kombinatsiyalarni ishlating va o'zingizni partiyada yaxshi holatga olib keling va yutishingiz mumkin bo'ladi katta ehtimol bilan. Boshqa yurish bo'ldi, o'zingizni endi bu yo'lga endi anaqa ixtiyoriy o'zingizni bilimingiz bilan, aqlingiz bilan o'yinni davom ettirishingizga to'g'ri keladi. Xo'p, mana shunaqangi video bo'ldi. Tennisning gambitini ko'rib o'tdik va undagi bitta variantlardan bittasini sizlarga ko'rsatib o'tdim do'stlar. O'ylaymanki, videoyim foydali bo'ldi. Gambit to'g'risida ham ozgincha bo'lsa ham tushunchaga ega bo'ldingiz degan umiddaman. Va endi kelasi videoda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Salomat bo'linglar do'stlar.